assalomu alaykum hurmatli tumanimiz ahli bugun hayotimizda og'ir sinovli kunlarni kechirmoqdamiz butun dunyoga xavf solib turgan koronavirus pandemiyasi sabab muhtaram yurtboshimiz tomonidan koronavirus infeksiyasi tarqalib ketishining oldini olish maqsadida qator chora tadbirlar ishlab chiqilmoqda ming afsuski tumandagi mutasaddilar tomonidan karantin qoidalariga qat'iy rioya qilishlari tushuntirishlariga qaramay fuqarolarimizning karantin qoidalariga rioya qilishdagi e'tiborsizligi koronavirus infeksiyasi bilan bog'liq epidemiologik vaziyatning keskinlashuviga sabab bo'lmoqda misol uchun bozor hududida va ayrim tashkilotlarda karantin qoidalariga rioya etilmaganligi ya'ni xodimlarning ishga kelishda termometriya qilinmaganligi antiseptik vositalardan foydalanmaganligi ikki metrlik ijtimoiy masofa saqlanmaganligi yo'lovchi tashuvchi avtotransportlarda niqob taqish va dezinfeksiya ishlari amalga oshirilmaganligi natijasida joriy yilning yigirmanchi iyun kuni tumanimizning bir nafar fuqarosi koronavirus infeksiyasidan vafot etdi buning natijasida ushbu bemor bilan muloqotda bo'lgan bir yuz sakson yetti nafardan ortiq fuqaro karantinga olinib ming afsuslar bilan qayd etish lozimki ulardan olti nafarida ushbu kasallikka chalinganligi aniqlandi yana bir nechta fuqarolarda kasallik gumon qilinmoqda hurmatli fuqarolar bu holatning achinarli tomoni shundaki ushbu fuqaroning covid o'n to'qqiz kasalligini qanday yuqtirib olganligi manbasini aniqlash qiyin kechmoqda hozirgacha manbasi noma'lum bo'lib qolmoqda ayni kunlarda tumanimizda 874 nafar fuqaro karantinga olingan ularning 97 nafari tibbiy muassasalarda 50 nafari maxsus binolarda tibbiy kuzatuvda 126 ta xonadonda yana karantinga olinib tibbiy kuzatuvda bo'lib turibdi aziz tumandoshlar sizlardan to'y va marakalarni belgilangan talablar bo'yicha o'tkazilishini sababsiz va zaruratsiz ko'chaga chiqmaslikni iltimos qilamiz inson hayotiga xatarli bo'lgan koronavirus infeksiyasi aholi orasida aniqlanmoqda ular kasallikni aynan qayerdan yuqtirganini kasallikning manbaini aniqlash qiyin kechmoqda kuzatilayotgan epidemik vaziyatni hisobga olib biz bugundan boshlab denov shahriga kirib chiqishni qisman to'xtatamiz hamda bir qator yumshatishlarni bekor qilamiz agarda biror bir ishlab chiqarish tashkilotlari va korxonalarida xizmat ko'rsatish sohalarida savdo komplekslarida karantin qoidalariga qat'iy amal qilinmaganligi aniqlansa ularning faoliyat yuritishini qonunga asosan to'xtatishga majbur bo'lamiz